Odatda o'zimizga shunchalik ko'p ishonamizki, o'z xohish-istaklarimizni butkul nazorat qila oladigandek tuyulamiz. Qayerda dam olishimiz, qanday taom iste'mol qilishimizni o'zimiz hal qila oladigandek tuyulamiz go'yo. Ammo unday emas desamchi, chunki bizning xohish-istaklarimizning aksariyati ongsiz ravishda yuzaga keladi. Xo'sh, bugun ishga yoki o'qishga borayotganda nega salqin ichimlik sotib oldingiz? Siz rostdan ham salqin ichimlik sotib olishim kerak deb rejalashtirib kelayotganmidingiz yoki to'satdan do'konga ko'zingiz tushib qolib, chanqab ketdingizmi? Ko'pchiligimiz iste'mol qilayotgan taomimizni odat yoki reklama ta'sirida tanlaymiz. Biroq buning sababini o'zimiz ham tushunmaymiz. Hattoki ichakdagi bakteriyalar ham bizning tanlovimizga ta'sir qila oladi desam, ishonasizmi? Tanamizda yashovchi bu mikroorganizmlar biz nimani tanovul qilishimiz yoki qilmasligimizni o'zlari tanlab berar ekan. Sizga bir qiziq fakt aytmoqchiman. Oshqozon va ichaklarda ikkinchi miya joylashgan bo'lib, u asosiy miya bilan adashgan nervlar orqali bog'lanib, hamisha aloqada bo'lib turar ekan. Bundan tashqari mikroblar o'zidan gormon ham ishlab chiqara oladi. Masalan, barchamizga tanish bo'lgan quvonch gormoni dopaminni olaylik. Ichakdagi mikroblar ushbu gormonni nafsni qondirish maqsadida ishlab chiqaradi va shu onda siz o'z-o'zidan shokolad yegingiz yoki gazli suv ichkingiz kelib qoladi. Buni qarangki, mikroblar bizning xulq-atvorimiz va kayfiyatimizni ham boshqara olar ekan. Masalan, u ta'm bilish retseptorlariga ta'sir qilib, o'zidan toksin ishlab chiqaradi va shu orqali o'zining xohish-istaklarini namoyon qiladi. Xullas, gap shundaki, agar zararli mahsulotlarga ruju qo'yishimizga sabab bu bakteriyalar bo'lsa va ular bizni boshqarishga harakat qilsa, siz u bizning qo'limizdan keladigani faqat ularni och qoldirib jazolashdir. Bilaman, bu oson ish emas albatta, biroq sabr qilib zararli odatlardan tiyilib tursak, bakteriyalar bora-bora nobud bo'ladi va organizm ilgari sevib iste'mol qilgan yeguliklari tomon intilmay qo'yadi. Qadrli kuzatuvchilarimiz, agar sizga ushbu ma'lumotlarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, bizning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga obuna bo'ling va YouTube kanalimizda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ana o'shanda MyDos tibbiyot portalidagi salomatlikka doir eng so'nggi yangiliklar va foydali maslahatlardan birinchilardan bo'lib boxabar bo'lasiz. Salomat bo'ling.